Assalamu aleyküm hammaga. Zeynep Nurcik, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Zeynep Nur ya? Numara ay şokolat savalıp içige çıkar vattan narsadan. Çısını çıkar edin yanda. Ben o zaman Uzbekistan kete digen narsalan yığı vattudum. Çısını çıkar edin yanda muşalan orası değilim. O zaman narsalarım op geçiş görgen gemen. Mamtı bir tonu narsı. Mamtı zakazlarım. Hazır bunu yarmını kargoyga borup taşıyman. Ve mamtı hamma yolda narsalı yoyulup yotup da. Numara op ketim ben. Numara jonatamen. Mamatta hammasi hamnaqa chop qilib bor bo'ladi. Ya'ni darslarimda ishlatganim uchun sotgani ham oldim. Qizlar so'rashadi chunki aşkım aşkım pardon pardon çok uzr dilerim. Çok uni qurgan yo'llarini bosmasligim kerak edi mamatta. Tekis qilib bir narsalar qurib qo'yadi. Ha, keyin narsalar ko'p. Hozir bir boshdan ko'rsatib o'taman. Yangi narsalar ham bor. Yangilaridan boshlab qoling. Mamnaqa qosh bo'yaydigan kraska olib ketyapman. Buni qora rangi va to'q qahvarangi, kofeinli tsveti bor i ochiqroq qahvarangi bor. 3 xil bo'ladi, ya'ni bundan bittagina olman nimagadir orasida qo'shilib qolganmi bilmayman, yo bitta o'zim olganman, eslamadim. Xullas asosan mana bu ikkita bo'ladi. Keyin mana bunaqa barakali kremlardan oldim. Havola sovidi. O'shaning uchun ko'p krem ketadi qo'lga, yuzga. Mana bu zaytun yog'li krem qo'lga va butun vujudga ishlatsa bo'ladi. Yaxshi. Kremlardan bittasi oldin ham jo'natardim. Mana bu oyoq yorilishiga qarshi krem, emizadiganlar uchun choy. Mana bu gold maska bilan silver maska. Bular hammasi yuzni yoshartirish uchun maskalar. Mamnaqa BB kremli garnierniki. Buni bitta klientim bir jo'natganimda oluvdilar, rosa maqtagan edilar. Yana oling Nargiza, o'shandan bir xuddi shunaqasidan Toshkentda topolmadim dedilar. Bundan ulaga i naliciga oldim. Mana bular oyoq dezodorantlari. Mana bular yonida lab yorilishiga qarshi pomadasi bilan sovg'ali. Matcha choyi, zubnoy pastali, detskiy zubnoy pastali jo'natyapman qizlar. Mana bunaqa kalsium va shokolad bilan miyatni mazasi bor. Bu ham naturalni. Buni hozir ocha olarmikin men? Ha, ochilar ekan. Hozir ochib ko'rsataman. Mana qizlar ichida mana bunaqa kitobchasi va tyubik chiqadi. Yashil bu. Ya'ni naturalni degani o'zi Eyub Sambri Tunjeri kosmetikasi juda ham mashhur va juda ham yaxshi kosmetikalardan bittasi hisoblanadi. Men o'zim bolalarga ham shundan oldim. Ichida bitta zubnoy shotkasi hadiya. Zubnoy shotkasi bilan sotiladi, ya'ni alohida ham sotardi. Men zubnoy shotkali hadiyaligini oldim va kattalarga maxsus propolisligidan oldim. I mana bitta gvazdikaligidan oldim. Gvazdika ham rosa foydali bilasizlar organizmga. Zubnoy pastalar bular hammasi. Keyin mikser, blenderlarni gapirmasam ham bo'ladi. Stretch apparati har doim bo'lgan. Anuni o'zimga oldim, darslarda ishlataman. Men bu kremdan boshqa jo'natmayman. Ani kun yarmini jo'natvordim, bugun yarmini jo'natyapman. Shu bilan yo'q, chunki narxi oshib ketgan. Hozir sotgan narximga olaman desa ham bo'ladi. Mamba krem, krem dema serum, kipri qosh uzaytiradigan serum ekan. 7 tasi bittada, ya'ni 7 va 1. Juda ham foydali deb rosa maqtashdi, shuni oldim. Xudo xolisa men kipri o'stirishga keragi yo'q so'raganligi oldim xullas. Pedikurni nabor sezon boshlandi. Pedikur qilish uchun men bilan tanishsizlar, ro'moldagilar uchun serum. Kistal hindini yog'i. Men bu osilib qolgan ko'zlarni atrofida osilib mishoq bo'lib qoladigan narsalarga qarshi teriga, ya'ni osilib qolgan teriga qarshi dnevnoy nochnoy anti-aging, ya'ni qarishga qarshi kremlar. Bunisi nochnoy ekan. Mana mamanisi dnevnoy. Mana kunduz kremi, mana bu nochnoy kremi. Mana bir ikkalasi nochnoy krem. Nimaga men buni adashtirib olganman, menimcha yozuviga qaramasdan o'zi nabor qilib olgan edim, adashimman. No, xolisiyli bular ham vinalichi bo'ladi. Asto ker, osteo bilan boshlanadigan hamma dardlarga davo. Bulardan bularni ham oxiri chotda chiqmayapti. Men bu tut sirkasi, asal sirkasi ham jo'natganman. Borib qoladi Ismanurga o'shani ichiramiz. Gelatin, forte akula yog'li sustaflar uchun anaqa nima deydi? Krem, terason, parashok. Tuxum qobig'i parashogi protein, ya'ni bo'y o'sishiga yo boshqa narsalarga. Men bundan yana bitta olgan ekanman.
Mana 3 tane çuna kremim bo'ldi. Mana bunaqa chop qilib go'sht uchun darsimda shulardan ishlataman. Men bilan pichoq chaqlaydiganlar. Ondan tashqari pichoqli, lopatkali qoshiqli xullas emizadiganlar uchun choyli kollagen maskali qisqasi. Men buni o'zim ham ishlataman. Mana bunaqasidan ham oldim yengillik bo'lsin deb. Og'iz hidiga qarshi davolovchi zubnoy pastali kollagenli maska men bu o'tgan safar jo'natgan edim. Sotilib ketibdi bir pasta. Kollagenlarning har xillari. Boshqachalari ham bor edi, korobkadan chiqarmanman menimcha. Xullas, mana bitta ham korobkada narsalar bor. Matcha choyi, bir narsalar. Mana bu yerda idish tovalar, o'zim idish tovalarim. Ha, yana nima? Mana bunaqa tovalar, grill tovalar, ya'ni mana bu uchun nima edi? Darsim uchun. Mana bu griboklarga qarshi. Oyoqda tirnoq griboklari bo'ladi asosan. O'shnaqalarga qarshi dori bor vosita. Mana bu oyoqqa krem, oyoqni yumshatuvchi, yorilganlarga qarshi. Xullas, shunaqa gaplar. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar, yaxshiliklarda ko'rishinglar. Allohga omonat bo'linglar.